Xunday bilan Tegur Stau. To'g'ri, tushib bo'ldi уже tog'dan. Bu narada baland tog' bordi, ko'rinmay qoldi. Mana bulut mana yerda. Mo tog'ni orqasida baland tog' bor edi, toshli tog'. Baland tog'lar ko'rinmay qoldi. Hozir yer olib beryapti. Hozir uy. Haligi Necha bo'pti? Bu vaqtida oyog'ida? Yo'q. Mana yomg'ir tezlashdi. Uy, uyib ketasan odam. Sovuq. Bulutlar, tog'lar ko'rindi. A? Yo'q. Biz tepadamiz mana. Turadigan joyimiz tepa. Лестница dan chiqib kelinadi. Osh bo'lyapti. Tezrada qo'yib qo'y go'shtini. Ikki etajli. Yotag'imiz ikki etajli. 11da boshlar keyin tekin. Hojatxona hamma yo'g'imiz bor. Bitti. Necha bo'larkan? Yurishni ham yana o'rgatyapti. Xotin birga topdi. Bir oydan bericha gaz bilan tormoz baqiya bormayapsan. Televizorimiz Mana bor. mana gaz. Mana tormoz, tushunyapsanmi? Tormoz, tushunyapsanmi? Ertaga bobo Akkumulyator. Siz xalaqit qilyapsiz menga. Mana, gradus. Siz uyda o'tiring-da, men zo'r haydayman. Harorat, mana, ko'rib, necha gradus. Hayajonlantiryapsizlar meni. Yer aybdor ekan. Men sizning patrondan video saharda bitta ahmoq Ay dadasi bitta ahmoq. Solyapmi? Orasi qizarib ketdi. Juda ko'p qizarib ketmadi. Mashinani janubiy burchagida o'tiribdi. Hozir Odamga joyi qolmadi. Yer uyda o'tiribdi. Hozirgi teskari bo'lib qolibdi-da. Boshqatdan olyapman. O'chirib tashladim удалить qilib. Yuklab qo'ygandim. Yonida er. Dadasi mana odamlar jonidan to'yganmi? Ko'ring. Oldinga tushib olib yugurib ketyapti. Man naqd minerallar turibdi, man Birortasi bosib ketaman hozir. Chilanlar bor turganmiz, ichib yeb o'tiraveramiz. Yo'lga chiqib olgin, yarim soatdan beri Ha, traktorda ketyapsan. qo'rqamsan? Ikkita bo'ldi. Ko'p qorong'ulik Spirt bormi bu piyolada? Shunchasi seskanib ketadi erkaklar. Ichki ishlar xotin bo'lsa ham gayini ko'rsam vaq deb qoladi. Voy ayollarni gayi. 20 gradus bo'lsin. Kechqurun 9 bo'larkan. Kaman. Necha gradus?